Barchaga assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, hurmatli kanalim kuzatuvchilari, akalar, opalar, ukalar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Har doimgidek mana Sergeli, Toshkent mashina bozoriga tashrif buyurganmiz. Hafta kuniga yakshanba, 7 dekabr sanasi bilan videolar boshlaymiz. Aziz do'stlar, sizlar Ulxon tog'a kanalidasizlar. Sizlar bilan men har doimgidek kanal admini Ulxonman. Videoga like, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bu fikrlarni kommentariyada обязательно qoldiring. Qolaman, qani bo'lmasa videoni ko'p cho'zmasdan mana Matizlar qator turibmiz. Bir qator mana hammasi egalab turibdi. Ruxsat berganlaridan boshlaymiz. Oq, Novotrang. 2011 Matiz egasi. Yaxshimisiz? Narxi necha pul ekan bu? 2700 so'rov. Qancha? 2700. 2700. Bu chiqimi yo'qmi, xarajati yo'qmi olgandan keyin? Ustama usta yurmaymizmi? 2011 Matiz. Ko'ringlarchi, nima gap. Mana orqadan ko'rinishlari. 2700 ga Matiz avtomobili. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomerlari shumi? 99lik 466 0603. Aloqaga chiqaverasizlar Matiz. Yaxshilab gaplashsanglar, 2000 tepasi, pasi osti qilib gaplashib olaverasizlar. O'zinglar aloqaga chiqasizlar. 2000 dan kamiga bo'lmaydi. Telefon qilsa, ha, 2200 700 de. Evet, hakikaten oladigan oldi 2700 de. Endi so'raveradi-da. 2000 tepasi. Ha? 2000 tepasi. Telefon qilasizlar, xullas gaplashasizlar. Keyingisi oqi. Aka hormang. Narxi necha pul ekan buni? 17 Ha, sizmi egasi? 17. Narxi? Telefon nomer? 97 97lik 904 80 80. 4000 dedingizmi narxini? 4000. Bu-chi, bu ham sizdan? Yili? 18 narxi. 5100 qilib. 18 5100 bu Matiz 5 to'rt porshinligidan aziz do'stlar ko'ringlarchi, deflektorlar, mexanika, xullas необычный holatda, metan gazlari ham bor ekan. Шумка bo'lgan, шумка bo'lmagan. 65 talik metan gazi bor. Bu 5000 dedingizmi? 5000 qilib beramiz. Bo'lmaydimi, tog'a, bersin. Xullas telefon qilasizlar, nomerini aytdi. Buchi 2010, narxi? 3,5 ming so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. 3,5 ming so'rayapmiz, kelishtirib beramiz deyapti egalari. 2010. Bu шумка bo'lmagan, benzinda harakatlanadi. Buni narxi qancha? 3,5 ming so'rayapmiz. 3,5 ming, kelishtirib beramiz. Buchi sizniki emas, rahmat, buni egasi yo'q. Saka diskali Matiz egasi bo'ldi, ko'ramiz. Rullar o'zgargan ekan. Yili nechi buni, jonivor? 2009 yil, eskirog'idan, salon простой idan. Narxi o'shanga yarasha bo'ladi, xudo xohlasa, egasidan so'raymiz oxirida. 2009, 3 porshinli, mexanika Matiz Mix, konditsionerlari bor ekan. Chiqimlari yo'qmi, xarajatlari yo'qmi? Shu injektor, injektor olish kerak. Injektor, konditsioner bor ekan. 121 ming. Xo'p, salonni ko'rsatdik, mana orqadan ko'rinishlari. Narxi nechi pul bu? Bo'lishi 3000 aka. Bo'lishi uchun nomer mana bu: 94lik 3 6 75 90. Aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi, buchi, bu sizdan emas. Oppa o'zingizda bitta, to'g'rimi? Oppa o'zingizda. Xo'p, bu egalari yo'q. Bitta qora bor ekan ana joyda, 70. Bu qora sotilmabdi hali. Nechi pul bu, aka? Charchabdi ham, aytgisi ham kelmayapti. Aha, 13 propan gazda. Xo'p, narxi qancha dedingiz? 3600 taqalgan. 3600 taqalgani. 91lik 562 70 07, aloqaga chiqaverasizlar. Keyingisi, bu sizdanmi, shef? Ha, bumi? Yil necha ekan buni? 13. Xo'p, narxi qancha dedingiz? Narxi 3600. Telefon nomerlari 99lik 177 06 89. Kapotlari yopiq ekan, o'shaning uchun umumiy ko'rsatmadim. Sparkka o'taman, alohida video qilamiz, qo'yamiz. Buchi, buni egasi yo'q. 16 egasi kim, bilmaysiz? Bilmaydi. Yili nechi buni? 11. Narxi 2800 ga 2011 Matiz, ko'ringlarchi. Mexanika variantidan Matiz, простой salon. Mana arqadan ko'rinishlari. Ko'rishlari mumkin. Telefon nomeringiz? Hop, 97lik 97lik 941 03 33 aloqaga chiqaverasiz. Buchi, bu ham sizdan. 12 egasi yo'q. Egasi yo'q. Bozorga hujumli. Buchi sizdan. Narxi qancha ekan bu? Yili? 18. Telefon nomeringiz? 97 733 00. Mana shu Matiz uchun. Matiz 3 porshillikda. Besmi? Nimasi yo'q-ku? Pastida kuynagi boshqacha bo'ladi. Kuynagi boshqacha bo'ladi-yu. Mana mana mana. Mana bunaqa narsa emas. Ha, bu Xo'p, X41 ga chiqqan ekan. Uzr, adashib ketdik. Xo'p. 301. O, ay, nechi pul ekan bu? Mana egasi. Egasi mashina nechi pul ekan, hormang. Yili 9 lyuks konditsioner, gazli bo'lgan. 2009 lyuks konditsioner gazli. 2600 dedingizmi? 2650. Yopiq ekan. Telefon nomeri berasizmi? 98 98lik 809 809 84 84. 84 84. Rahmat. Rahmat. Aka hormang. Narxi qancha ekan buni? 4200. Yili 2011 4200. Bu mana bu yerda yana bitta bor ekan. Do'stim hormang, bu yil nechi ekan? 11 11 11. 11 narxi? 11 Mix 2600. Telefon nomeri berasizlar? Qiziqqanlik. 97lik 751 751 92 92 72 aloqaga chiqaverasiz. Aytdim. Mana shu Matiz. Shuni aloqaga chiqaverasiz. Bu Matizda bozor oju. Bu sizdan. Yil nechi ekan bu? 2009. 2009 narxi 2009 Matiz super salon. 2900 kelishtirib beramiz deyapti. Xo'p, 2009-yil 97lik 783 33 37. Mana shu Matizni telefon nomeri ma'lumot. Hormanglar. Bu Matiz 52 ekan. Yaxshimiz. 8 2008 narxi 3300. 3300. 2008 3300. Matiz 3 porshilligidan mix. Qiziqqanlar bo'lsa telefon nomerini aytasizlarmi? Shart emas aka. Ha, shart. Sotib bo'lgandan keyin qilyapti. Yo'q, buchi? Bu ham shart emas. Narxi 3,5 10. 13,5. Sotib bo'lgandan keyin telefon qilasizlar deyapti. Avtomat 3700. Assalomu alaykum. Forma yaxshimi? Sotiladimi? Так, ma'lumotlar yozib qo'ygan ekansiz. O'qib beravering. 3700. Avtomat. Ko'rishlaring mumkin. 2010 200 ming yurgan, 3700 ayol kishi mingan ekan. 90lik 966 56 56 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, uch porshiligidan. Aka hormang, nechi pul ekan bu? 3800 yili 16. Пробег i 300 ming yurgan. Telefon nomer berasiz? Ayting. 94lik 400 157 ha. 153 06 00. Rahmat aka, mana shu aytish uchun telefon nomeri aloqaga chiqaverasizlar. 1600. Matiz rosa ko'p ko'rgan, aziz do'stlar. Ko'rganlaringni Matiz Matiz hamma tomon Matiz mana. Nimagadir rosa ko'pchilik olib chiqqan bozorga. Doda yil nechi ekan buni? Matizchani. Doda. Yili. Yili 13. 13. Narxi 3600 a? Keyin hafta 13. 3600 narxi. Qiziqqanlar uchun 90lik 808 74 73. Bu 98lik 305 55 16 a? Mana shu raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Mana Matiz. Rosa Matiz ko'p. Ko'rib turganlaringni bozor to'la. Har xil narx bozor o'ta ujida. Xo'p. Aka, yil nechi ekan mashina? Hormang. 2009. Narxi? 2400. 2400, 2009. Telefon nomeri? 98. 98lik 125 125 57 51. 57 51. Aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar birga ishlayapsizlarmi? Aka, hormang, yil nechi ekan buni? Qo'yilmaydi. Yaxshi, qo'yilmaydiganlari ham bor. Xo'p. Mana bu yoqda ham odam ko'p. Matiz ham rosa ko'p. Egasi kim ekan? Avtomatini ko'rmadim-da bugun. Bironta avtomat topsam qo'yardim. Avtomat Matiz topolmadim. Xullas, u boshidan bu yoqqacha съёмка qilib keldik. Ko'rib turganlaringdek mana Matiz. Aziz do'stlar, bemalol videoga like, kanalga obuna bo'lish bepul. Mehnatimiz qadrlangan holda like bosib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz.